Joriy yilning 19-sentyabr kuni YouTube ijtimoiy tarmog'ida uyini buzgani uchun onam o'lib qoldi. Nogiron bolam ko'chada qoldi. Sarlavhali xabar joylashtirildi. Bugun erta tongdan tuman hokimi Xurram Jo'rayev va tuman prokurori Bahodir Xudoyqulovlar ushbu vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida voqea joyiga borishdi. Holat yuzasidan tuman hokimi boshchiligidagi tuman mutasaddilari voqea sodir bo'lgan joyda uyi buzilgan uy egasi Ergash Elmurodov, byuro ijrochilari va da'vogar tadbirkor Bahrom Xolmurodov va Ko'kdala mahallasi faollari bilan uchrashdi. Ochiq muloqot davomida o'zboshimchalik bilan tadbirkorning yerida imorat qurgan Ergash Elmurodovning noqonuniy harakatlari tahlil qilindi va mazkur holatning kelib chiqish sabablari o'rganildi. Fuqaro Ergash Elmurodov bir necha yillardan buyon noqonuniy ravishda tadbirkor Bahrom Xolmurodovga tegishli bo'lgan yerda o'zboshimchalik bilan uy joy qurib yashab kelayotgan edi. Tadbirkor o'ziga tegishli bo'lgan yer maydonida faoliyatini kengaytirish maqsadida Ergash Elmurodovga og'zaki ravishda yeridan chiqib ketishini aytadi. Hatto unga uy joyini qurishda yordam berishni ham va'da beradi. Ammo Ergash Elmurodov tadbirkor bilan kelisha olmaydi. Natijada tadbirkor Bahrom Xolmurodov qonuniy haq-huquqlarini talab qilib, fuqarolik ishlari bo'yicha Chiroqchi tuman sudiga murojaat qiladi. Chiroqchi tuman sudining 2019-yil 2-maydagi hal qiluv qaroriga asosan fuqaro Ergash Elmurodovning o'zboshimchalik bilan qurib olgan noqonuniy imoratlarni buzib, yer qonuniy egasi tadbirkor Bahrom Xolmurodovga qaytarilishi belgilanadi. Chiroqchi tuman majburiy ijro byurosi ijrochilari tomonidan ijro harakatlari olib boriladi. O'tgan 2019-yil va joriy yilning o'tgan davri davomida fuqaro Ergash Elmurodovga bir emas, naq 4 marotaba rasmiy ogohlantirish xati yuboriladi. Siz uy joyingiz buzilishigacha sizga necha marta ogohlantirish xati berilgan? Ogohlantirish 3-4 marta berilgan. 3-4 marta. O'tgan vaqt orasida fuqaro Ergash Elmurodov ijro harakatlarini to'xtatish maqsadida sud organlariga yoki yuqori turuvchi tashkilotlarga biror marotaba ham rasmiy ravishda murojaat qilmagan. Videoda keltirilishicha fuqaro Ergash Elmurodovning uy buzilgan kunda onasi olamda o'tganligi qayd etilgan. Aslida holat boshqacha bo'lgan edi. Men Chiroqchi tumanidagi Hoji Ahmad Yassaviy jome masjidining imom xatibi Turayev Farhod bo'laman. Mahmarayim va Shabnam mama og'ir betobligi sababli o'sha qo'shnisidan menga telefon qilib, mamaga kelib bir Yosin surasini tushirib qo'ying deb iltimos qildi. Shu chaqiriga bilan bandalik qilishidan bir 2 kun avval kechqurun soat shu shomdan keyin xufton bilan shomni oraligida borib Yosin surasini tushirib qo'ydim. Mama o'sha o'zining o'sha o'g'li yo'ldosh bilan birga turaydi, o'sha joyga bordik. Salomatligi shu nafasda juda qiynalib bo'layotgandi, ilas-ilas gapirib. Shuningdek, uy joysiz qoldim deya vaj qilgan Ergash Elmurodovning shu mahallaning o'zida 18 sotixli tomorqasida 5 xonali yangi uy qurayotganligi aniqlandi. 16-18 sotixning har biri joy ikkita o'g'lima sab qo'yib bu. Bular ishlar tayyor. Videoda qizining nogironligi haqida qilgan murojaati esa o'z tasdig'ini topmadi. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi blogerlar asl holatni o'rganmasdan omma e'tiboriga noto'g'ri, noxolis xabarlar tarqatmoqda. Buning natijasida fuqarolar davlat idoralariga bo'lgan ishonchini yo'qotishiga sababchi bo'lmoqda. Hurmatli fuqarolar, bu yerda qonuniy barcha hujjatlarga ega tadbirkor haqmi yoki uy joyim buzildi, ko'chada qoldim deya uyi bo'lsa-da yolg'on xabar tarqatayotgan va noqonuniy ravishda tadbirkorning yerini egallab olgan fuqaro haqmi? Xulosa qilish o'zingizdan.